Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun 5-oktyabr 2025-yil sizlar uchun yangi kelgan bo'sh ish o'rinlarini havola qilib o'tamiz. Kommentariyada Telegram kanalimizni silkasini joylab o'tamiz. Yangi bo'sh ish o'rinlari birinchilardan bo'lib Telegram kanalimizda chiqariladi. O'sha uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Unda bugungi videolarimizni boshlaymiz. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Shofyorlar uchun ish bor. Urganch shahridagi Asl suv xususiy korxonasiga 19 litr butil suv tashish uchun Xiva, Yangiariq, Urganch va Qo'shko'pir tumanlarida yashovchi 3 tonnagacha yuk ko'tara oladigan furgon avtomobili egalarini ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda. Murojaat uchun telefon 99 891 090 82 20. Manzil Urganch shahri, mo'ljal Abulg'ozi Bahodirxon ko'chasi 216-2A uy. Urganch shahridagi qurilish mollari do'koniga chaqqon, gapga chechan kassir qizlarni ishga taklif qilamiz. Talablar hisob-kitobga yaxshi tushunadigan, kompyuterni biladigan bo'lishi lozim. Oylik maoshi 2 million so'm plus 300 ming so'm yo'l puli plus tushlik plus kechki ovqat beriladi. Ish vaqti soat 8:30 dan 19:00 gacha. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali beriladi. Talabalar bezovta qilmasin. Murojaat uchun telefon 99 891 092 20 20. Manzil Urganch shahri, mo'ljal ruhiy kasalliklar shifoxonasi ro'parasida joylashgan. Urganch shahridagi Omon School xususiy maktabining oshxonasiga oshpaz va oshpaz yordamchilarini ishga taklif qilamiz. Kamida 3 yillik tajribasi bo'lishi lozim. Kunlik menyu asosida 350 ta o'quvchiga 3 mahal issiq taomni sifatli tayyorlashi lozim bo'ladi. Oshxona xodimlari, yordamchi oshpazlar, idish-tovoq yuvuvchilar va boshqalar faoliyatini boshqarishi lozim bo'ladi. Ish vaqti va oylik maoshi suhbat asosida kelishiladi. Murojaat uchun telefon 99 899 266 60 37. Manzil Urganch shahri, Xonqa ko'chasi. Urganch shahrida non va non mahsulotlari sexiga ishchi ayollarni, tort va pirojnilarni pishirib biladigan oshpaz va ubirkachi ayollarni ham ishga taklif qilamiz. Ish vaqti soat 9:00 dan 18:30 gacha. Oylik maoshi kelishilgan holda. Murojaat uchun telefon 99 891 429 26 56. Manzil Urganch shahri, mo'ljal Amirxon to'yxonasi yonida joylashgan. Toshkent shahri Sergeli tumanida ish bor. Korobka ishlab chiqarish sexiga ishga taklif qilamiz. Yoshi 18 yoshdan 35 yoshgacha bo'lishi lozim. Faqat yigitlarni ishga qabul qilamiz. Yotoq joy va oziqlanish uchun imkoniyatimiz bor. Oyliklar birinchi smena 9:00 dan 18:00 gacha 2 million 700 ming so'm beriladi. Ikkinchi smenada 4,5 million so'm beriladi. Ish vaqti esa 9:00 dan kechki soat 12:00 gacha bo'ladi. Manzil Toshkent shahri, Sergeli tumani. Murojaat uchun telefon 99 893 713 02 97. Urganch shahridagi Kumush kafesiga malakali shoshikchilarni ishga taklif qilamiz. Faqat polishkadan o'tirib pishirsangiz bo'ldi. Oylik maoshi kuniga 150 ming so'm. Boshlanishiga ish vaqti soat 11 dan 23:00 gacha. Talabalar ham ishga olinadi. Murojaat uchun telefon 99 897 513 79 79. Manzil Urganch shahri, mo'ljal Amina do'kon yonida joylashgan. Urganch tuman Zapchas bozor ko'chasidagi somsaxonaga ishchi qizlarni ishga taklif qilamiz. Yoshi 25 yoshdan 35 yoshgacha bo'lishi lozim. Ish vaqti soat 8:00 dan 17:00 gacha. Oylik maoshi suhbat orqali kelishamiz. Murojaat uchun telefon 99 890 438 35 95. Manzil Urganch Zapchas bozor ko'chasi, mo'ljal fermer do'koni yonida joylashgan. Hurmatli kanalimiz a'zolari, bugunga tayyorlagan yangi bo'sh ish o'rinlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga podpisatsiya va like tugmalarini bosib qo'llab-quvvatlab yuboringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'linglar.